Kim dedi? Beshta avlod. To'g'ri. Endi menga qarang. Shukrat aka. Men o'zim javob beraman. Men gapirdim, ha? Men kecha nimaganligini aytdimmi? Men bolaga nimaganligini aytdimmi? Aka, bo'lmaydi. Aka shuni oydinlik kiritamiz. Javob berdimmi? Javob berdimmi? Aka, Farhod aka. Birinchi o'rinda men birinchi chiqib gapirganimni sababini aytaman. Qaysi erkak beshtasi zo'rladi desa indamay turadi? Qaysi erkak? Oxirgacha eshitdi. Oxirgacha eshitdi. Oxirgacha eshitdi, gapiraman bo'lsa gapirmang. Gapiring, gapiring. Qaysi erkak? Mana ayol chiqib video qo'yapti, to'g'rimi? O'zingizlarni chetdan, mahallalardan emas, chetdan qo'yib ko'ringlar. Minglab odamlar menga yozdi, "Sen nega gapirmayapsan?" Anular aytdi, "Mamna qo'tgan, boshqa qo'tgan ekanam" dedi. Men chiqirib tan oldim, o'sha narsani gapirdim. Mashinaqa dedim, boshqa dedim. Men kecha o'sha ayblanayotgan, ya'ni beshtasi boyla berdi deb aybdor qilib qo'yilganlar bilan gaplashib, ularga hamma narsani tushuntirib berdim. Ularda menga nisbatan gina anda boshqa yo'q. Masalani bizga chiroyli qilib yechinglar. Bu yerda ko'p insonlarning shani turibdi. To'ppa to'g'ri. Butun mahallaning shani dedi. Ha, videoyimda qaysi mahalla, qaysi ko'cha, yo'q, birovni ismini ham aytmadim. Birortasini yuzini ham ko'rsatmadim. Ko'rsatdimmi yo'qmi? Xo'p, mana shunaqa xalq to'plam nimaga chiqarilmadi boshida? Voy. Aka siz anularni ajratasiz. Yo'q. Hozir boramiz ashyo. To'xtab turing. Hey. To'xtab turing. Andoliga menga biror taqiq. Hey, bo'ldi, tinchlik saqlang.
Bo'pti, minglab, minglab emas, millionlab xalqi masalasi deb keldik biz ham. To'g'ri aka. Biz shu narsani ko'pchilikning shani bo'lgani uchun to'g'ri yechim topamiz. Eshitdingizmi? Savol berilay, prosta gapni eshittiring, 2 minut iltimos. Ha, gapiring. Men boshidan aytaman. Ko'pchilikning shani bo'lgani uchun, butun mahalla 10-15 ta oilani shani to'g'risida ish ketgani uchun men birorta odamning ismini aytmadim. To'g'ri. Birorta odamni olib chiqib ko'rsatmadim. Nimaga? Men kelishimni bilaman. Kelganimdan keyin voqealikni boshidan oxirigacha hammasini bir tekisda haqiqat tarafda chiqaraman dedim. Shu uchun keldim Toshkentga. Bu kundan beri shu narsani ketib yuribman. Kecha sizlarning mahalladoshingiz shu ayblanayotgan bolalar bilan gaplashdim. Har bitta gapini oldim. Hammasi chiroyli, hammasi normal. Faqat hozir o'tda ikki tarafdan ham gap-so'z tarqatilib yotibdi. Maqsad bir-birini urushish, bir-birini talashish, boshqa qilish. Ikki tarafdan, ya'ni bu yoqdan uni suv deyapti, bu yoqdan buni suv deyapti. Ishchi bilmaydigan blogerlar kelib, aka, ishchi bloger, bilmaydigan blogerlar kelib, har xil fitna qilib yotdi. Bo'ldi, boshlar, nima deyapsizlar? Shu paytgacha shu xalq orasida yurdim, biror teligi yomonligim tiymagan. Tiymagan, bilaman. Qo'ydan deb o'ylab o'tirsam, menga qarang, okay. Ayblanayotgan ish tergovda u. Men hozir aybsiz bo'lsa, aybsiz misol. Qaranglar, ular aybdor emas, to'g'rimi? To'g'rimi? Mahallamizda halkini chaqirib keldi bu bola. Men sizni taniyman, keldim, men ketaman. Maqsad bo'ldi, Muhammad Rasul, to'xtab turinglar. Maqsad bo'ldi, hamma narsaga to'g'ri oydinlik kiritish. Birinchi o'chirdi, mahallani o'zida ham ayb bor, nima ayb? Itti ham bitti ham kelsa intervyu qilib, u unaqa ekan, bu bunaqa ekan deb bilmagan, o'tda nima bo'lganini bilmaydigan odamlar ham chiqib, videoga chiqib, har xil gap tarqatdi. Bu gap tarqalishi men gapimni eshitdinglar. Har xil bu ishda nima bo'yapti, nima qo'yyapti bilmaydigan odamlar ijtimoiy tarmoqda har narsani tarqatib yotibdi. Asosiy maqsad hozir bular aybsiz bo'lsa, mana men aytaman, men aybdor ham aybsiz ham demayman. Qonun bor. Qaranglar, aybsiz bo'lsa ekspertiza Toshkentga jo'natilgan. To'g'rimi? Agar haqiqatdan ham uzuru endi hamma kattalar o'tiribdi. Zo'rlab qo'ygan bo'lsa, boshqa qilgan bo'lsa, ekspertizada chiqadimi? Toshkentga hech kimni bosimi ham, boshqasi ham o'tmaydi, pullar ham yo'q bo'lmaydi. Aybsiz bo'lsa borku, hech narsadan qo'rqishmasin. Masalan, aybsiz bo'lsa yo'q. Gap so'z boshqasi.
biz shu yerda oxirgacha bu narsani olib boramiz. Kimda ayib bo'lsa, kimda ayib bo'lsa, o'sha narsani aybdorligini ko'rsatamiz. Agar haqiqatdan ham kelin tuhmat qilayotgan bo'lsa, qaynini qaynatasi o'shanga yo o'sha misol gazini berib sen mana shunaqa deysan degan bo'lsa, ular ham javob berdiramiz. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Kim aybdor bo'lsa, men oxirgacha turganman gapimni. Kim aybdor bo'lsa, aybiga yarasha jazosini olsin, tuhmatga ham jazo. Menga qaranglar, bu narsa bor-ku. Hozir internetga chiqib, ey, to'xtanglar, to'xtanglar. Bir bu narsalar bor-ku, mana shu baqir chaqirimiz, boshqamiz internetga chiqib o'rgani bilan bu ishga yordam bermaydi. To'g'ri. Umuman yordam ber. Kechagi efirimni kim ko'rdi? Men ko'rdim. To'g'ri gap gapirdimmi? Yo'q. Shu yerga keltiradigan gapim bor aka, siz birinchi qilgan intervyuda aka, bankurtlar deb gapirdingiz, to'g'rimi? Yo'q, u narsa. Bitta narsa. Kim to'g'risini aytdim? Beshovnida. Yo'q, o'zingiz aytmadi. Yo'q. O'sha narsaga yarasha munosabat bildirmasak bo'lmaydi. Savol bor ekan. Savol bor ekan. Bitta bitta. Opa aytayotgan narsani kechagi efirimda aytdim-da, ya'ni birinchi kun ekspertizaga boryapti, izlar yo'qdi, ertasiga uje izlar paydo bo'lib qolyapti. Bu narsani kechagi efirimda ham aytdim. Men aytaman-ku, o'rtoqlar, bu yerda juda katta chalkash, shurkash narsalar bo'lyapti. Baqir chaqir qilib hammamiz bir-birimiz bilan urushib, salla unaqa bunaqa deganimiz bilan ish bitmay ko'raman. Shuncha inson shu 5 ta, 6 ta, 7 ta insonning taqdiriga befarq emas. O'shancha o'rtoqlar, bo'ldi, hozir qonunni hammasini hal qilamiz. Hal qilaylik. Hal qilaylik. Masalan, hal qilaylik. Masalan, yozdi, yozdi. Men kesib, kimdir anaqa qilib bunaqa chiqarmayman, boricha chiqaring. Borini chiqaring. Borini chiqaring. Opa, men gapirmayman. 5 ta haromni zo'rlashga tikilyapti, to'g'rimi? Ularning haromligini qaydan biladi? U o'zi asha haromi degan ma'noda javob beradi. Javobini aytdimi? Ismini aytdim, aytmadi. 5 ta odam deyapti, laboda kira qiladi deyapti. Bunda juda ko'p odam, aka, naymanda faqat labo. Yazi, mana qama oshini tirinchilik qiladi aka. Agar xohlasanglar bexijolat u narsani olib, ma'mur javobgarlikka tortirsanglar bo'ladi. Ishtirokchilar chiqsa kechirim so'rab chiqadi hammasi. Hammasi, men aytaman, majbur edi. Agar haqiqatdan ham chiqsa bo'layotgan bo'lsa, gapirolmayman. Bu narsa o'zi o'zicha yechilib ketadi.
Keyin o'sha kim uzr so'rash kerak bo'lsa uzrini so'rab jinoiy javobgarlikka tortiladi. Hammamizni ijtimoiy tarmoq orqali yoritilib rezonans degan holat bor. Rezonans degani hamma yoqqa tarqab ketgan millionlab odamlarni o'sha narsaga fikr bildirishga sababchi bo'layotgan videolardagi jinoiy holatga bekitilmaydi. Opani gapira eshitaylik. Mana uni yozing yaxshilab. Indashmay tur qolgan. Yapani chiqmayapti. To'xtab turinglar, opa gapirar ekan. Ichki ishlar xodimiga tez tibbiy yordam chaqirdi. Men shu kuni menda bo'lganman, bordim. Borganimdan keyin bizga har xil gap gapirdi. O'z xodimda bir marta 5 oylik bolam bor dedi. Undan keyin 3 haftalik dedi. Meni vrachim 3 haftalik bola qimirlamaydi dedi. Men o'qizga savol berdim. Xo'p, sizni farzandingiz bolangiz tushib ketdi dedim. Qon kelyaptimi? Meditsina bo'yicha qon kelish kerak, ketish kerak bu narsa bo'yicha dedim. Desam, yo'q dedi. Sizni qanaqa qilib zo'rlashdi desam, sizga bu vrachga ayta olmayman, sizga aytaman dedi. Xo'p, nima qildi desam, hamma yo'q qildi dedi. Bo'pti dedim, gapini eshitdik, birinchi boshi qildik. Keyin ichki ishlar xodimi aytdiki, opa dedi, siz bular biz chiqib ketaylik dedi. Siz hamma yog'ini ochib ko'ring dedi. Kiyimlari yirtilganmi do'stida? Yo'q. Yirtilmagan. Kelin meni boylagan deganda qo'llarida ko'kargan. Yo'q, hech qanaqa silat bo'lmagan. Gapirmasin, keyin savol beringlar. O'zimiz vrachman, hatto hamma yog'ini ko'rgan. Men valeriankagacha berganman u qizga. Ashetdan qochib chiqib ketyapti, menga ishonmayapti bular deb o'zi qochib chiqib ketdi. Yana akasi kelib ushlab qoldi. Men nima qilaman? Men sen menga kerakasan dedi. Ularni o'zlari o'ldiraman deganlar, men o'zim meni hech kim o'ldiradigan odam hali onasini qonida tug'ilgan yo'q dedi. Men u qizga savol berdim. Qon kelayotgan bo'lsa hozir, yolg'on hozir hamma joyingiz nimaga bunaqa ko'karmagan mana hamma yog'imiz oppoq-u desam, ertamangacha erim meni spirt surkab, hamma yog'imni ko'kargan joyimga ketkizib yubordi dedi. Spirt surasa qarang, ko'kargan kelmadi. Ketdi bu narsa. Lekin menga shu